Mamlakatimizda keyingi yillarda nogironligi bo'lgan shaxslarning huquq va manfaatlarini kafolatli himoya qilish, ularning davlat va jamiyat hayotida munosib ishtirok etishini qo'llab-quvvatlash, har tomonlama to'siqsiz muhit yaratishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Jizzax viloyat qo'g'irchoq teatrida Xalq demokratik partiyasi Jizzax viloyat kengashi tomonidan imkoniyati cheksiz ayollar forumi o'tkazildi. Navbatdagi lavha shu mavzuda. Xalq demokratik partiyasi Jizzax viloyat kengashi tomonidan jamiyatimizdagi nogironligi bo'lsa-da, kasbiy rivojlanish orqali o'zini band qilgan va yutuqlarga erishgan xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash, kasbiy va ijtimoiy imkoniyatlarni kengaytirish, tadbirkorlik, innovatsiya va yetakchilik sohalarida yangi loyihalarni amalga oshirishlarda yordam berish maqsadida imkoniyati cheksiz ayollar deb nomlangan forum tashkil etildi. Tashkil etilgan forumda partiya ijtimoiy zaif qatlamlar, jumladan nogironligi bo'lgan ayollar uchun arzon uy-joylar qurilishini kengaytirish tarafdori ekanligini, bu borada partiya dasturida ijtimoiy turar joylar to'g'risidagi qonunni qabul qilish, nogironligi bo'lgan ayollar, og'ir ijtimoiy ahvoldagi oilalar, bolalar uyi bitiruvchilari uchun turar joylar barpo etish masalasi belgilanganligiga alohida urg'u berilmoqda. Xotin-qizlar hayotini yanada yaxshilash yo'lidagi islohotlar haqida so'z yuritar ekanmiz. Nogironligi bo'lgan xotin-qizlarning mehnatini munosib baholash orqali faollikni oshirish, opa-singillarimizning ijtimoiy mavqeini mustahkamlash jamiyatimizda dolzarb vazifa ekanligi yana bir bor namoyon bo'ldi. Mana shu ijtimoiy qatlamdagi fuqarolarimizni, imkoniyati cheklangan, nogiron bo'lgan fuqarolarimizni o'zlarini qo'lidagi hunarlari bilan, ularni o'zlarini fikrlari bilan mana bu jamiyatga qo'shish, ularni kambag'allikdan chiqarish va o'zlarining qo'l hunarlari, qo'l mehnatlarini ommaga targ'ibot qilishdan iborat bizning maqsadimiz. Mana bu yerda chiroyli qo'l mehnatlari hozir namoyish etilyapti. Biz ularni qo'l mehnatlarini ko'rib juda ham xursand bo'lyapmiz. Ularni qilgan qo'l mehnatlari, o'z qo'llari bilan yaratgan ijod namunalari bugun mana shu yarmarka orqali keng ommaga, xalqimizga namuna sifatida tarqatiladi degan umiddaman. Tadbir yakunida forumda faol ishtirok etgan xotin-qizlar tadbir tashkilotchilari tomonidan munosib taqdirlandilar. Ushbu forum jismoniy imkoniyati cheklangan xotin-qizlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularni huquq va manfaatlarini himoya qilish, o'z tengdoshlari bilan o'zaro fikrlar almashish va yangi taklif, tashabbuslarni olib chiqish imkoniyatini berdi.